Akalar opalar, mana biz Ilhom akam bilan o'zim Qozog'istonning granitsasiga keldim. Mana ko'ryapsizlar, arqamizda Qozog'istonning post turibdi. Biz Orenburg shahriga yetib keldik. Sagarchin degan postga juda ko'pchilik biladi, kelgan mana o'zi ko'rib turibdi mana Qozog'istonning posti. Ilhom aka, nima deysiz? Qanday bo'ldi? O'tdi, keldik, o'chirib, tojiklarga o'chirib, o'zbeklar bizga o'chirib. Havo issiq, tojikistonliklar Ochiratda turibdi. Akalar opalar, yosh bolangiz bilan kelasizmi? Boshqami tojikistonliklarni 10 soatdan to 20 soatgacha ushlab turibdi. Neytralkada. Ahvol qiyinroq tojikistonliklar uchun. O'zbekistonliklarga o'chirt yo'q, qirg'izistonliklarga o'chirt yo'q. Faqatgina tojikistonlik aka opa singillarimizdan suvlarni ko'proq olinglar. Neytralkada suv hech nima sotmaydi. Ko'proq suv olib kelinglar, chanqab qolasiz. Havo juda issiq, yeb ichishga produktlarni qilib kelinglar. Nima deysiz yana o'zingiz? Shu telefonlar tozalab keladi Tojikiston fuqaro. Siz deportlarni ham tekshirasiz-a? Deport tekshiraman, registratsiya, patent, hammasini tekshiraman. Patenti kuyganmi, yo'qmi aytib ham berasiz. Aytib ham beraman. Turdovi dogovor, registratsiya, hammasini. Akalar opalar, ekranga mana 07 nomer qoldirdik. Kim granisiga chiqamansa, deporti bo'lsa, qo'rqayotgan bo'lsa, tekshirtiramansa, patentini kuyganmi, yo'qmi bilish uchun mana shu nomerlarga telefon qilasizlar. Ilhom akam ko'taradi. Akalar opalar, biz Orenburg shahriga keldik. Musofirlarda nima bo'lyapti, qanday qiyinchiliklar bo'lyapti, ko'zim bilan ko'rib, keyin aytadigan maqsadda o'zim keldim-da shuncha yo'lga. Mana Ilhom aka bilan birgalikda. Akalar opalar, like bosib qo'llab-quvvatlanglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.